qo'yadi. O'zidan o'zi ishlamay qoladi ba'zida. Shunaqa ishlamay qolgan momentda, assalomu alaykum barchaga, hozir Hyundai i40 modelidagi mashinalarni ba'zida sidina ishlamay qoladi, elektronik. Shuni o'zingizlar tuzatib olishni o'rgatib qo'yaman qisqacha. Bu klient tomon ishlatib ko'rasizlar, yo'q, okalar. Shu yerda предохранитель joyi bo'ladi. Fusi, предохранитель. Salonning ichida shofir tomonda bo'ladi. Hop, sanaganingizda bu klient tomon предохранитель bo'ladi. Eng chekkadan 1, mana bu 2. Mana shu 2 bo'ladi. Предохранитель raqami 20 bo'ladi. Bu yangisi hozir. O'zidagi kuygan. Mana o'rtasi urib qo'ygan. Shuni o'zingiz uchun almashtirib olsangiz, ishlab ketish ehtimoli katta bo'ladi. Предохранитель mashinaning o'zida bo'ladi. Shu tomon shuni ochasizlar, akkumulyator yonida. Shunaqa предохранитель sug'uradigan moslama bo'ladi. Shu tomonda zapas предохранитель bo'ladi. 20, 15, 10. Shu yerdan sug'urib, shu yerga suqib qo'yasizlar. Tayyor, hozir ishlatib ko'ramiz. Ishladimi? Sog' salomat bo'lasizlar hozir. Follow esdan chiqmasin. Endi shopir tomondagidan bir qator ko'rsatib o'taman. Shopir tomon mana bu qatordan sanasizlar. Chap tomon birinchi qator, ikkinchi qator, uchinchi qator bo'lsa, mana. Buni olib tursak yaxshiroq ko'rinadi. Uchinchi qatordan mana birinchi, ikkinchi, uchinchi.